Salom do'stlar. Dorshnos us kanalimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlarga alkogolizmga qaramlikni davolashda ishlatiladigan Teturam dori vositasi haqida ma'lumot beramiz. Agar tayyor bo'lsangiz, unda biz boshladik. Keling, ushbu dori vositasining ta'siri bilan tanishib chiqamiz. Ushbu dori vositasi qo'llanganda asetaldagi degidrogenazani ingibirlaydi. Natijada qonda asetaldegid, ya'ni etil spirti metabolizmidan hosil bo'lgan asetaldegid miqdori qonda ko'payib ketadi va natijada bemorda ko'ngillanish, qusish hamda yurak o'ynab ketish holatlari kuzatiladi. Shuning uchun ushbu dori vositasini qabul qiladigan bemorlar alkogol iste'mol qila olmaydi. İste'mol qilgan taqdirda ham ko'ngil aynib, qusib va turli xil noxush ta'sirlar tufayli ichishni tashlashga majbur bo'ladi. Qabul qilish usuli hamda dozalar. Ushbu dori vositasini kuniga bittadan 3 mahal ovqatdan eng kamida 2 soat o'tgandan keyin qabul qilinadi. Va shuni nazarda tutish kerakki, ushbu dori vositasi bilan davolanishni boshlashdan oldin eng kamida 2 hafta oldin ichishni to'xtatib turishga to'g'ri keladi. Agar o'z ixtiyor bilan tashlayotgan bo'lsa. Davolash davomiyligi asosan 10 kundan 14 kungacha davom etadi. Agar yetarlicha natijaga erishgan bo'lsa, undan keyin 1 yilgacha kuniga bittadan ovqatdan 2 soat o'tgach qabul qilib yurish kerak bo'ladi. Ushbu dori vositasini ham boshqa dorilar kabi qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar mavjud va quyidagi holatlarda ushbu dori vositasini qo'llash tavsiya etilmaydi. Birinchisi, aterosklerozda, ya'ni asosan tomirlar devorida yog' moddalarining to'planib qolish holatlarida. Ikkinchisi, qalqonsimon bez kasalliklarida. Uchinchisi, o'pka kasalliklarida. O'pkaning har qanday turidagi kasalliklarda qo'llash tavsiya etilmaydi. To'rtinchisi, ruhiy kasalliklar yoki epilepsiyasi bor bemorlarga tavsiya etilmaydi. Beshinchisi, buyrak kasalliklari bor bemorlarga. Oltinchisi, qandli diabet bilan kasallangan bemorlarga va bundan tashqari onkologik kasalliklar, 60 yoshdan oshgan bemorlar yoki 18 yoshdan kichik bemorlarga ham tavsiya etilmaydi. Shuningdek, yurak kasalliklaridan qon bosimi bor bemorlarga ham tavsiya etilmaydi.